Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Endi shu Doniyorjon kechagi ko'rsatuvimizdan keyin ijtimoiy tarmoqlarda rosa shu xalqimizni nima deydi, sog'lom turmush tarzini bugun muhokama qilamiz-ku. Sog'lom turmush tarziga qarshi qaratilgan choyrapa o'sha odamlarni juda keskin e'tiroziga sabab bo'layotgan bizni dini va milliy qadriyatlarimizga tamomi teskari bo'layotgan. Hatto bittasi yozibdiki, bizni g'ururimizni yerga uradigan turli seriallardagi ba'zi lavhalar, kliplar, o'sha odamlar uyda o'tirib ko'rolmayapmiz, bu millatni qayoqqa boshlayapti bular degan mavzuni kecha muhokama qilgan edik. Bu ham o'sha sog'lom muhitni ma'lum ma'noda e'tiroflarga qaraganda buzilishiga sabab bo'layapti. Aslida o'zi biz sog'lom turmush tarzi, mana turli tabletkalar hozir keng tarqalyapti yoshlarni ichida. Biz o'shani muhokama qilishni rejalashtirgandik, lekin bu mavzu shu qadar muhim bo'lib ketdiki, butun boshli ko'rsatuvni shunga bag'ishladik. Eng quvonarlisi jamoatchilik yuzlab kommentlarda o'zini munosabatini bildirdi. Birorta topilmadiki, qo'yinglar bu demokratiya, bunaqa narsalar kerak. Va aksincha odamlarni ijtimoiy faolligi. Endi prezidentimiz o'sha murojaatnomada ham aytdilar-ku, jamiyat islohotlarini tashabbuskori bo'lish kerak. Odamlarni ijtimoiy faolligi va bu boradagi talablari vazirliklar, jamoat tashkilotlarini faoliyatida ancha ilgarilab ketibdi-da. Ular talab qo'yyapti, bir tartib qo'yinglar, biz bolalar bilan uyda o'tirolmayapmiz. Bular salbiy ta'sir ko'rsatsa, bir ikkita narsani o'qib bermoqchiman, buni bilish kerak munosabatdagi shou guruhida. Keyin Milliy tiklanish demokratik partiyasi bu borada qanday qarorga kelgani haqida Doniyorjon aytib beradi mana. Hoy Baxtiyor Odilov, Bahodir Toshmuhammedov, bu bugungi mavzuyimiz aslida. Chunki ruhiyat sog'lom bo'lmasa, ma'naviy muhit sog'lom bo'lmasa, qanaqa qilib sog'lom turmush tarzi qaror topadi? Bular uchun kim konkret javobgar? Nega ularni e'lon qilmaysizlar? Xalq o'zi qahramonlarni qo'shtirnoq ichida bilish kerak. Endi yuzlab men umumiy qilib oldim. Xalq uchun, vatan uchun yoshlar tarbiyasi buziladigan, o'zbek millatiga to'g'ri kelmaydigan kinomi, serialmi, blogermi? Endi ularga javobgarlik belgilash deyilyapti. Endi ma'naviy nuqtai nazardan bo'lsa kerak. Mana sizga tegishli bu, bilmadim qayoqqa qarab ketyapmiz. Chiqayotgan kadrlar faqat efirni band qilish uchunmi? Yana o'sha filmni o'ynayotgan aktyorlarga nisbatan ham mana endi ular boshqacha qo'ygan bir ta'sir chorasi deb aytay. Televizorda berilayotgan ko'rsatuvlar, ayniqsa janjal, uyatli oilaviy masalalar nimasi bu? Kerak emas birovni hayotini ko'rsatish. Chet el seriallari qolib ketdi o'zbek seriallaridan. Ko'rgani uyalamiz va hokazo. Millatimizni filmlar orqali yerga urishga hech kimning haqqi yo'q. Bu jamoatchilik talabi. Bu jamoatchilik talabi. To'g'rimi? Vazirliklarga, jamoat tashkilotlariga, biz jurnalistlarga jamoatchilik tomonidan qo'yilayotgan talab. Jamoatchilik uyg'ongan. Masalan, men o'zimni nuqtai nazar, biz hali bu darajaga yetarli e'tibor bermadik. Qarang, tizim bo'lish kerak. Aytaylik, badiiy kengash, madaniyat vazirligi va shunga o'xshash qat'iy tizim ishlamasa qo'yaveradi kanallarda. Kinolarda faqat mashinniklar, bir-birini aldash, o'rtog'ini xotiniga bemalol taklif jo'natish bu rosa uyatli axir. Iltimos, oliy janob shaxslar ijodi haqida kino seriallar olinsin. Yoshlarimizga ibrat, o'rnak, stimul bo'ladigan kino serial hujjatli filmlar olinsin. Faqat jozibali qilib olinsin. Ya'ni yaxshi byudjet bilan professional ishlasinki, sifatli qilib olinsin. Shu yo'nalishni trendga kirgizish kerak. Toki qolgan kinochilar ham shu yo'nalishda. Aslida biz qo'yadigan talab bu. Siz qo'yadigan talab aslida-da. Lekin shuni xalqimiz qo'yyapti. Chunki biz xalqimizga taqdim etadigan narsalar, to'g'rimi? Ularni talabini qondirmayapti. Seriallar nomlarini o'ylab qo'yish kerak. Bitta kanalda bepusht boshlansa, ikkinchisida tug'mas, uchinchida zaharli tomchilar. Shu yerda bitta narsani aytish kerak, Abjabbor aka. Alloh taolo yuborgan sinovni kimgadir farzand ato qilish qilmaslikni, uni trendga olib chiqib muhokama qilish
juda og'ir ma'naviy jinoyat hisoblanadi. To'g'rimi yoki noto'g'rimi? Buni suiiste'mol qilishga hech kimda haqqi yo'q. To'g'rimi yoki noto'g'rimi? U taqdir u. Uni televizordagi multfilmlarni ham nazorat qilish kerak. Abdullayev Sadirdinaka yozibdi. Ayniqsa aqlvoydagi multfilmlarni allaqanday robotlar urush qiladigan shularni ko'rib bolalarim bir-birini boshini yorib qo'ydi. Unga ko'ra Fyodor amakka o'xshash multfilmlar qo'yilsin. Yo'qoting har xil multfilmlar, tarbiyaviy jihati yo'q multfilm qo'yilmasin. Bu jamoatchilik fikri. Yana bir kishi yozibdi. Xullas jin ko'zadan chiqib ketgan, uni qaytarib joyiga solish qiyin. Serial oluvchini ham o'zini tadbirkor hisoblaydi. Serialni mentalitetga mentalitet tartibga to'g'raylik desa, endi to'g'ri kelmaydi desa, huquqim buziladi dedi. Bunga ham bizning javobimiz bor. Prezidentimiz 3 avgustda bo'lgan uchrashuvda men ham o'zim qatnashganman. Madaniyat, ma'rifat sohasini biz bozorga almashmasligimiz kerak. Bu endi bu ma'naviyatni yuksaltiradigan makon. Xo'p, endi televideniya targ'iboti eng katta quroldir. O'sha seriallar hammani urushqoq, asabiy, ayyor, yolg'onchi qivordi. Sabrina televizional ketyapti. Biz endi bu odamlarni fikri bezori degan anaqa bilan yozibdi. Bizning mentalitetimizga ko'rkem maktab o'quvchisi bobosi tengiga tegib yashayapti. Bu yoshlarimizni buzmaydimi? Yoshlar hamma narsani seriallardan o'rganyapti. Seriallar cheklanmasa foydasi yo'q. Shunday mavzularda ko'proq to'xtalish kerak. Munosabat ko'rsatib, mayli, kuch birlikda hammamiz tek harakat qilamiz. Juda ham ko'p bu yerdagi gaplar, men hammasini o'qitam, ko'rsatuvimizni vaqti ketib qoladi. Shuning uchun bilasizmi, film seriallarimiz saviyasi ancha pasayib ketdi. Immunitet umuman yo'q. Televideniyaga keladigan bo'lsak, televizorimizni bolalardan kodlab qo'ydim. Shunga majbur qilishyapti TV-dagi bo'lmag'ur seriallar. Endi gap egasini topadi, xalqimiz kutadi, televideniyada berilyapti. Xullas gap ko'p. Jamiyatning fikri aniq shakllanib bo'pti. Men xavotirda edim. Biz endi shunaqa kinolarni ko'ramiz. Hatto endi uyat bo'lsa ham aytay. Bir qaynota telefon qildi-da, bir hajga borib kelgan odam. Mana siz psixologsiz, shuni ayting. Shularni ko'raverib dedi, o'zim ham g'alati bo'lib qolyapman dedi. Tepamda xudo, men endi bu qasam emas. Shu dedi, o'g'lim kelguncha uyga kirishga ham ikkilanib qoldim dedi. Qanday qilib dedi? Qaynona kelinni ko'tarishuvdi. Endi bular qaynota kelinni ko'tarib, "Abu" dedi, bir falokat olib kelmaydimi dedi. Bitta yarimta bir ruhiy kasal bordir dunyoda. Lekin buni nimaga sizlar ko'rsatyapsizlar, Qudus aka? Bu qayoqqa yetaklayapti degan savollarni qo'yibdi. Mana psixolog sifatida keyin Doniyorjon bu kecha muhokama qilindi. Bu marhamat. Hozir reklama ekan, reklamadan keyin. Xo'sh, endi men buni o'qib berganimning sababi bu yerda juda ko'p emas, ba'zi odamlar quruq gap bo'lib qolib ketmaydimi? Ko'rsatuvni bir samaradorligi bo'lsa, hamma gap aytildi. Shuning uchun kechagi ko'rsatuvimizdan keyin studiyada va Milliy tiklanish demokratik partiyasida bu masala muhokama qilinib, qanday to'xtamga kelgani haqida aytsangiz, odamlar ozgina bo'lsa ham, ular salgina bunga bir ishonch, salgina bir xotirjamlik bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum barchaga teletomoshabinlarga. Shu o'tgan ko'rsatuvda haqiqatan mana shu seriallar va seriallarda ko'tarilgan masalalar muhokama qilindi. Albatta, garchi o'sha ko'rsatuvda boshqa mavzuga tayyorgarlik ko'rib, ekspertlar, mutaxassislarni jalb qilib kelgan bo'lsak-da, lekin u mavzu dolzarb edi va partiyani nafaqat partiya nuqtai nazaridan, butun mamlakat, vatandoshlarimiz umuman o'sha barcha xalqimiz uchun bo'lgan muhim masala ko'tarildi va bunga Milliy tiklanish demokratik partiyasi o'zini dasturiy maqsad vazifalaridan kelib chiqib befarq emas ekanligini ma'lum qildi va mana shu o'tgan safargi ko'rsatuvda bevosita Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi fraksiyamiz a'zosini ham ishtirok etganligi bu albatta mana shu masalani Oliy Majlis Qonunchilik palatasi darajasiga olib chiqishga albatta bu sabab bo'ladi va mana shu ko'rsatuvdan keyin rahbariyat bilan kelishgan holda buni tartibga solish bu bilan mas'ul o'sha idora vakillari bilan o'sha agar zarurat bo'lsa
Hattoki buni o'sha hukumat soati darajasiga olib chiqish masalasi, fraksiya yig'ilishlarida muhokama qilish masalasiga ham kelishib olindi. Albatta bu dolzarb masala, bu o'sha yoshlarni tarbiyasi bilan bog'liq masala va bugun yoshlar siyosati davlat darajasida ko'tarilganligi, bu prezidentimiz tomonidan mana shu mamlakatimiz, xalqimiz kelajagi bo'lgan yoshlarga qaratilayotgan e'tiborni biz mana shu o'tgan 5 yil davomida amalga oshirilgan islohotlarda ham ko'rib turibmiz. Va buni nafaqat O'zbekiston darajasida, balki xalqaro darajada ham yoshlarni masalasiga alohida e'tibor qaratilayotganligini, buni biz o'sha BMTni o'sha sessiyalarida keltirilgan prezidentimizning tashabbuslarini aytamizmi yoki yaqinda bo'lib o'tgan Turkiy davlatlar sammitidagi prezidentimizni mana shu 2022 yilda Turkiy dunyoda yoshlarni tashabbuslarni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilish bo'yicha takliflarini olib qarayamizmi? Bularning barchasida mana shu yoshlarimizni ertaga shu komil inson bo'lib voyaga yetishi, barkamol avlod bo'lib voyaga yetishida mana shu masala muhim ahamiyat kasb etadi. Shu nuqtai nazardan Milliy tiklanish demokratik partiyasi ham bugun mana shu milliy qadriyatlarimiz asosida o'sha tarbiya topgan, o'sha buyuk ajdodlarimizga xos o'sha farzandlarni, komil insonlarni tarbiyalash nuqtai nazardan bu masalaga alohida e'tibor qaratadi va bu borada mana shu kinematografiya agentligi, badiiy kengash qolaversa mana shu xususiy telekanallar bilan hamkorlikda bu masalaga o'sha barham berish, tartibga solish masalalarida bu jiddiy partiya bo'yicha kirishdi. Endi katta rahmat, mana kuyinib bahs qildik, munozara qildik. Xudoga shukr, mana Milliy tiklanish demokratik partiyasi bu juda dolzarb bir muammoni yechimini o'z zimmasiga oldi. Bu boradagi bizda hamkorligimiz davom etadi. Bugun ham aynan o'sha o'tgan gal rejalashtirilgan, ya'ni yoshlarni sog'lom turmush tarziga tahdid solayotgan turli omillar, endi Madaniyat va Sport vazirligining zimmasiga, ayniqsa sizning zimmangizga yuklatilgan qarorlar bilan tanishamiz, keng qamrovli faoliyat, o'zgarishlar bilan tanishamizda va Milliy tiklanish demokratik partiyasi ilgari surayotgan to'g'ridan-to'g'ri kun sari ko'payib borayotgan Abdujabbor aka juda ko'payib ketdi. Men taksida kelib hayron qoldim. Mana yoshlarimizni bugun nimadan himoya qilishimiz kerak? Menimcha bu bevosita yuklatilgan vazirlik zimmasiga. Bunga ham to'xtalib o'tamiz. Shuning uchun siz partiyangizni dasturi bo'yicha tayyor bo'lib tursangiz, shifokorlarimiz ham tashrif buyurishgan. Endi umuman keling bugun Madaniyat va Sport vazirligi tomonidan amalga oshirilayotgan, mana yil ham yakunlanyapti. Keng ko'lamdan boshlaymiz-da, keyin bu mavzuga ham albatta batafsil to'xtalib o'tamiz. Hurmatli turizm va sport. Men endi yangi rahbarman. Bizda yaqin tashkil topilgan agentlik, bu madaniy meros agentligi deyiladi. Bu hozir ko'targan masalangiz juda muhim va bog'liqligini hozir aytmoqchi edim. Shu kommentariya orasida immunitet degan so'zni qayta-qayta eshitildi. Immunitet degan so'zni hamma hozir tabiiy qabul qiladi. Bu meditsina bilan bog'liq, bu o'sha faqat doktorlar biladigan tushuncha deb. Aslida uni lotin tilidan shuni oladigan narsa, odamni organizmiga tushgan begona narsani haydab chiqarish xususiyati, ya'ni unga yot bo'lgan, unga kerak bo'lmagan va zarar keltiradigan narsani haydash. Bu faqat sog'liq bilan bog'liq emas, ruhiy mentalitet nuqtai nazaridan, uni bilim nuqtai nazaridan qarash kerak. Mana hozir ko'tarayotgan ma'ruzangizga to'g'ri keladigan tushunchaga yaqinlashtiradigan bo'lsak, men boshqarayotgan turadigan agentlik bu muzeylarimiz, bizni boyliklarimiz. To'g'ri. Mana shu hammasi sharoitlarni yaratib, xalqimiz, yoshlarimiz borib foydalansin, ko'rsin degan sharoitni yaratish uchun xizmat qiladigan tashkilot hisoblanadi. Bundan tashqari yana ekspertiza ishlari bor, boshqa anaqa sharoitlar odamlarga zamonaviy texnologiya qo'llagan holda shu nimalarni boyligimizni nafaqat mamlakatimizda, jahonda boshqa mamlakatlarda ham shuni ko'rsatib, yoritib berish imkoniyatini ochishimiz kerak. Afsuski, bu narsa to'g'ri tushunish kerak, tanqid emas. Juda ish ko'p bo'lsa ham qolib ketgan masalamiz bor.
Bu bo'yicha katta rahmat, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, juda ko'p bizga yordam beryaptilar. Mablag'lar ajratilyapti, yangi xodimlar bilan ishlayapmiz. Misli ko'rilmagan qonunlar, o'zgarishlar, yangi bizga sharoitlar qilib berildi. Mana katta rahmat, kecha Qonunchilik palatasida biz yangi zo'r qonun qabul qildik. Bu madaniy merosni himoya qilish bo'yicha qo'shimcha choralar. Unda albatta parlament yordamida o'sha bizning boyligimizni himoya qilish, uni sharoitini yaxshilash bu hissa qilishi degan hujjat deb hisoblayman. Bu albatta hali senatdan ko'rilishi shart, undan keyin yana kuchga kiradi. Lekin mana shu bosqichda nafaqat hukumat tomonidan, balki parlament tomonidan bizni qo'llab-quvvatlagan sezdim. Undan tashqari mana hozir shu aytayotgan mavzuingizga qaytadigan bo'lsak, afsuski ommaviy axborot vositalarida juda salbiy mavzular ko'payib ketgan. Lekin uni chet ellikga aytganda happy end qilsak bo'ladi-ku. Uni o'ylasak vaqt keldi-ku. Shuning uchun mana yoshlarimiz bilan ko'proq ishlashimga to'g'ri keladi. Shuning uchun men birinchi tashabbuslardan biri rahbar sifatida Xalq ta'lim vazirligi, Oliy ta'lim vazirligini qolgan boshqa idoralar bilan hamkorlikda bolalarimiz mana shanba yakshanba vaqt bo'lganda 15-20 daqiqa birga chiqinglar deb da'vat qilmoqchiman. Chunki bu imkoniyat har kuni bo'lmaydi menga. Shunaqa fikrlarni aytsam, balkim kimdir eshitsa-ga 1% bo'lsa ham odam ko'ngliga olsa agar o'sha chiqsa-ga menga foydasi katta bo'ladi. Chunki bu natija nafaqat mening idoramga, balki bizning jamiyatimiz ruhiyatiga ijobiy ta'sir qiladi. Uning biz qo'ygan vazifalar bajarishga va keyinchalik esa infratuzilma yaxshi bo'lsa-ga xalqaro hamkorligimizni rivojlantirishga, infratuzilma to'g'rilashga yordam beradi deb hisoblayman. Ko'rdingizmi, mana shu hamma jamiyatdagi hamma narsa bir-biri bilan chambarchas bog'liqda. Shunaqa boyliklarimiz, bo'la turib, biz allaqanday endi tilga olishga odam uyaladigan bu ko'rsatuvlarda aslida biz boshqa narsalarni muhokama qilishimiz kerak. Shular bo'la turib, bu narsalarga e'tibor qaratilayotgan nihoyatda qanaqa filmlar yaratsa bo'ladi? Xuddi shunday. Qanaqa seriallar yaratsa bo'ladi? Qanaqa qahramonlar bor? Narsani aytmoqchimanda, Amerikada talab bor ekan. Ana. Har bir kinoda endi har xil talablar ko'p. Albatta Amerika bayrog'i bo'lish kerak. Albatta madhiya chalish momenti qanaqa deb qo'shiqni aytayotgan yoki tinglayotgan va odamlar hurmat qilib qo'lini ko'ksiga qo'yib rasmga tushirilgan sahnasi bo'lishi kerak. Ana. Lekin hech kim e'tibor bermaydi. Qonunchilik nuqtai nazari o'sha narsa kiritilgan. Endi instruksiya sifatida kirilgan. Bu parlament emas. Lekin o'sha narsa har bir kino o'shanga rioya qiladi. Vatanparvarlikni tarbiyalaydi. Vatanparvarlik kuchayadi. Har bir ko'rgan odam ongosida o'zi turadi. Amerika zo'r davlat, Amerika kuchli davlat. Uni shuncha boyliklari bor. U ko'p narsaga soldat qahramon. Soldati zo'r, bilimi zo'r, universitetlari zo'r. Hammasi maqtaydi. Vaholanki u 100% shunaqa bo'lishi shart emas. Lekin mafkura nuqtai nazarda ular vazifasini bajaryapti. Bizda ham imkoniyat bor-ku. Mana aytayotgan har bir seriallar nimaga mana shunaqa narsaga e'tibor bermaydi? Nimaga u mayli muzeylarimizni ko'rsatmasin, lekin ko'chalarimizni ko'rsatsin. Mana yangi binolarni boshqa tarafdan ko'rsatsin. To'g'ri. Faqat eski shaharga borib bitta joylarni ko'rsatib, shu bilan birga mana yangi binolarni ko'rsatib, studentlarimiz yutuqlarini ko'rsatsin, sportchilarimizni yutuqlarini ko'rsatsin. To'g'ri, men g'ururlanish tuyg'usi kelish kerakda har bir kinoda. O'tgan safar shundan keyin ular tomosha qilib boshlanadi. Barakalla. O'tgan safar o'sha Patriot degan Mel Gibson o'ynagan-ku, qara. Xuddi shu odam qanaqa oddiy bitta kinolarning bittasi, u mingta ularda. Hammasida ular qahramon. Xuddi shu. Hammasida siyosiy, ijtimoiy mavzu. Haligi mayda, chuyda oilaviy mavzularda, endi oilada bo'ladigan gaplarni chet elda ko'z-ko'z qilishga mutlaqo bir ular buni o'ziga teng deb bilmaydi-da. Endi bitta savol sizga, mana Milliy tiklanish demokratik partiyasi endi mana shu milliy qadriyatlarimiz, o'sha madaniy meros obyektlari hammasi uchun bu mas'ul endi butun bularsiz milliy tiklanish bo'lmaydi, milliy ruhiy tiklanish bo'lish kerak. Usiz bo'lmaydi. Juda ko'p obyektlar vaqtida bildingiz xususiylashtirib ketildi, xaroba holatiga keltirildi, talon-taroj bo'ldi, egasiz bo'ldi. Endi hozir Turizm va sport vazirligi tasarrufiga o'tkazilgandan keyin ular endi bor qat'iy nazoratga olinadimi?
Xuddi shunday bu bo'yicha hozir juda katta ish olib borilyapti. Mana hozir aytgan qonunimiz ham aynan mana shunga diqqat qaratilgan. Choralar kuchaytirilib, mana prokuratura tizimida yangi bo'lim ochilgan. Vazirlar mahkamasi tizimida inspeksiya ochilgan. Ular barchasi birgalikda mana shu tizimimiz mukammal ishlashiga xizmat qiladi. Joylardagi mutaxassislar yetishtirish bo'yicha bizning maxsus institutlar, ilmiy tadqiqot markazlari faoliyatini yo'lga qo'yamiz. Va uni hammasini ish yuritish uchun mablag' kerak. Bu mablag' uchun maxsus jamg'armalar tuzilgan. Shu sharoitlar agar ishlab ketishimi vaqt talab qiladigan narsa, birdaniga bo'lmaydi. Lekin men ishonamanki, mana shu narsa natijani ko'rsata olamiz va prezidentimiz oldimizga qo'ygan vazifani yuzimiz yorug' bo'lib, 1 yil, 2 yil ichida dastlabki holatni ko'rgan natijasida bir maqtanadigan holatga kelsak bo'ladi deb ishonaman. Taxminan o'sha meroslarni soni qancha endi? Hozir endi bu inventarizatsiya bo'lyapti. Rasman hozir kadastrdan o'tkazganimiz 8210 tasi bor. Mana turizm uchun qancha soni? Bittasini bilish kerak. Bu son mening fikrimcha juda past. Bundan tashqari bizda yana minglab obyektlarimiz. Bu obyekt bu. Bu obyekt degani bino bo'lishi mumkin. Qanaqadir tabiatdagi turistik zona bo'lishi mumkin. Mana Yonovetovda biladilar Shuhrat aka, u yoqda klassifikatsiyasi ko'p. Biz faqat moddiy haqida gap ketyapmiz. Nomoddiylari bor, tabiiy joylari bor. Mana baxshichilik san'atini qarang, nomoddiy UNESCO tomonidan. Bu ham turizmni jalb qiladi-ku, endi Surxondaryoga borib. Bu bizning reklamamiz bu. Bu reklama. Butun dunyoga reklamamiz. Hamma o'sha ro'yxat tushgan narsalar, yangi narsalar diqqatni tortadi. Nima ekan u? Qanaqa ekan? Kirgan bo'lsa oson emas kirish. Demak, o'sha eshitish kerak, qiziqib ko'raylik deb. Ko'rdingizmi, juda ham mo'jizalar mamlakati. Endi men eslab qoldim. Muhammad assalomu keluvdi Misrdan 90-yillarda, 94-yillarda. Keyin aylanib kelgandan keyin men uni yuzma-yuz ko'rsatuvga chaqirdim-da. Misrdan kelgan jurnalist mashhur shu aytdi-da, men O'zbekistondan kelgandan keyin ishqilib shu televideniyaga ham avaylab qadam bosib kiryapman. Har qadamda bir qadam joy ekan. Endi u musulmon dinini yaxshi bilar ekan-da. Yuzlab, minglab buyuklar o'tgan joy ekan. Bu sizlarning yurtlaring bu muqaddas deb o'shani aytganlari endi arxivda bo'lsa qolgan. Mana bu juda bizning katta salohiyatimiz. Marhamat. Haqiqatan ideologik immunitet degan tushuncha bor. Bu yoshlarimiz bizning mentalitetimizga to'g'ri kelmayotgan, boyaga aytgan massaviy kultura, bu chet elda trend. Va shu bizning mentalitetimizga to'g'ri kelmayotganlardan bir yaxshi yo'li bu ta'lim. Bu bo'shliqni to'ldirish. Bizning vatanimizda, biz O'zbekistonda minglab buyuk dunyodagi alomalar, olimlar o'tgan. Ularni yoshlarga ko'rsata bilishimiz kerak. Amir Timur mana aytgandek, bizning buyukligimizni bilmoqchi bo'lsalaring, biz qurgan binolarni ko'ringlar degan bir gaplari bor. Va boya aytgandek, 7200 ta tarixiy binolarimiz bor. Qadimiy, ming yillab, asrlardan saqlanib kelgan. Ularni biz yoshlarga ko'rsata bilishimiz kerak. Ularga mana turizmga e'tibor berilgani, shu yoshlarimizni bog'chadan boshlab maktab, kollej, texnikum, institut, ayollar turizmi, yoshlar turizmi, qariyalar turizmi deb o'zimizni boy merosimizni ko'rsata bilishimiz kerak. Shu bo'yicha juda ko'p ishlar qilindi. Mana misol uchun 2016-yilda ichki turizm bo'yicha bor yo'g'i 8 million 800 ming ichki turist yurgan bo'lsa, 2019-yilga kelganda 15 millionga ko'paydi. Bu ikki barobar o'sish. Bu ichki turizm to'g'risida gapiryapmiz. Xorijiy turizm, mana biz ko'p oxirgi 5 yilda katta ko'p hukumat qarorlari chiqdi, qo'llab-quvvatlash bo'yicha bunga katta biz rahmat deyishimiz kerak. Turizm industriyasi juda jadal rivojlanishni boshladi va 1 million 350 ming
Harici turist 2016 yılda kelgan bo'lsa, 2019 yılda kelganda 6,7 milyon harici turist geldi. Ve biz hozirgi kunda 8 milyon turisti kutishimiz kerak edi. Harici turist olsa faqat gap ketyapti, ama pandemiya bo'ldi. Bütün dünyada birinchi bo'lib negatif ta'sir qilgani turizm sohasiga bo'ldi. Boshqa sohalarga qaraganda bu pandemiya, любой krizis o'sha shunaqa negatif ta'sir qiladi. Lekin shunga qaramasdan, chetel dollarlari 10 barobar tushib ketgan oqim bo'lsa, O'zbekistonda shu qo'llab-quvvatlash qarorlari bilan shu yo'qotish kam bo'ldi. Chunki turizm sohasida minglab ishchilar bor, shu sohada uzoq qishloqlarimiz hozir xizmat qilyapti. Biz hozir diversifikatsiya qilyapmiz. Sport turizm, etno turizm, ekstremal turizm, larni rivojlantiryapmiz. Bular hammasi haligi siz aytgandek sog'lom hayot tarzi, sog'lom dunyo qarashni shakllantiradi. Shunga yordam beradi. Bilasizmi, mana yana bir bor qaytamiz. Endi mayli, buni endi bir ta'sir chorasi ko'riladi. Biz buni izidan boramiz. Shunday buyuk ajdodlari bor mamlakatlar, yana o'sha Muhammad assalomiga qaytaman. Buxoriydi dedi, biz o'zimizniki deb bilamiz dedi. Hatto bu yerda tug'ilganini ham tasavvur qilmas ekan. Ko'chalar bor ekan, masjidlar bor ekan, ular o'ziniga mansub deb bilar ekanda, shunchalik bu odam buyuk ekanki, o'sha yerda hatto bizadan borsa, o'sha Buxoriy avlodi keldi desa, siz borasizmi, farqi yo'q, siz borasizmi, shu namozda aytsa hamma kelib shu tavof qilib, endi hurmat e'tibor qilar ekanda, mana bularni targ'ib qilib, shular haqida seriallar yaratilsa, yoshlarning ma'naviyatini buzadigan, o'zbek millatini g'ururini ko'rsatadigan narsalar yaratilsa-da, millionlab mavzular bor, lekin o'sha yaratuvchilarni o'zi ma'naviy buning uchun immuniteti va mas'uliyati bo'lish kerak. Men bir buyuk millat farzandiman, men shunga ish qilay de mana. Koreyslar qanaqa targ'ib qiladi? Baribir alam qiladi bunaqa qilish. To'g'rimi, noto'g'rimi? Turklar qanaqa targ'ib qiladi? Marhamat. Oya, o'sha serialni. Siz qarorga ham to'xtalib o'tasiz. Chala qolib ketdi, to'ldirib ketaman. Birinchidan o'sha serialni yozayotgan yigitlar, o'sha rejissyorlar o'zbek millatiga xos bo'lgan, xarakteriga xos bo'lgan aynan eng yuqori qirralarini bilmaydi. Bilsa, mana bitta serialni ko'rdimda, ko'zim tushib qoldi. To'satdan men serial ko'rmayman. Yaqinda darakchiga maqola berish kerak bo'ldi. Shoripa o'zbek seriallari haqida maqola bering deganda, men aytdimki, men o'zbek seriallarini umuman ko'rmasam, unga vaqt sarflamasam qanday qilib men maqola beraman tanqidiy. Shu bilan 3-4 ta maqolani nima serialni ko'rishimga to'g'ri keldi va bitta serialda men ko'zim tushgan parcha. O'ynayapti Hamid Toshpo'latov qaynota rolida. Qiz kelin qaynotaga yopishyapti. Qayerda ko'rgansiz kelinni qaynotasiga sevgi izhor qilganini? Bu qaysi millatga xos bo'lgan? Bu bizga to'g'ri kelmaydi. Yo, boshqa millatga ham to'g'ri keladi. Boshqa millatga bu odob, axloq qoidasiga to'g'ri kelmaydi. Mana shunaqangi bir nima deydi, behayo sahnalar bilan ular o'sha ko'ruvchilarni jalb qilyapti o'ziga yoki qaynotani o'sha boshqa xotinining borligi. Bitta narsa bordi, mana men chet el filmlarini ko'rganimizda biz yuragimizda qandaydir bir og'riq paydo bo'ladi. Nega bizda shunaqangi bir sifatli seriallar qila olmaymiz? Men sifatsiz serial haqida gapirmayapman. Sifatli, qadriyatlarni tiklagan holdagi tarbiyaga, odob, axloqqa chorlovchi. Ba'zan bitta serial ko'rdim, baxt ovchisi. Kimidir erini tortib olyapti yoki bepush, tug'mas, o'jar kelin va o'jar homilador. Bularning hammasining tagida saviyaning pastligi. Biz bugun o'sha yaratayotgan resurslarga o'zbek etno psixologiyasini tushuntirishimiz kerak. Bizning xarakterimizda o'zimizga xos bo'lgan ulug'vorlik bor. O'zimizga xos bo'lgan bag'ri kenglik bor, halollik bor, vijdonlilik bor, oilani o'zini qadriyatlari bor. Bu seriallar orqali oilalardagi qadriyatlar buzilyapti. Mana mumkin ekan-ku deydi. Mana bo'lsa qilsa bo'lar ekan-ku deydi. Ikkinchi xotin masalasida, boshqa masalalarda. Bu juda ham juda qattiq katta mavzu, lekin shu bilan birgalikda jiddiy mavzu. Buni masalan seriallarni o'sha vaqtni sarflash uchun emas, bu ongini zaharlash uchun ham psixologik immunitetni tushirish uchun ishlatilyapti. Shuning uchun ham ba'zi odamlarning ruhiyatiga qarasangiz, tushkun holatga tushib qolgan. Boyagi sog'lom fikrlash degan bir fikringizga haqiqatan ham qo'shilaman, chunki inson sog'lom fikrlashi uchun u sog'lom mahsulotni, biz ko'rayotgan filmimiz ham mahsulot.
biz ko'rayotgan serialimizdan mahsulot, biz eshitayotgan qo'shiqlarimizdan mahsulotmi? Mana shunday sifatli mahsulotni iste'molchiga berish vaqti keldi xudsiga. To'g'ri, bu mavzuga albatta qaytamiz. Bu mavzu biz qaytishimiz majbur bo'lgan mavzu. Va eng seriallarni ota-ona, qaynota, kelin, bolalar, nevaralar aynan oila jambuljam bo'ladigan paytda ko'rishga to'g'ri kelyapti. Chunki bu xalqni, mamlakatni xalqaro imijiga ham kerak bo'lsa, turizmga ham ta'sir qiladi. Juda ham to'g'ri. Chunki biz bu masala endi asosiy mavzu bugun turizm va sport, hali sog'lom turmush tarzi deganda biz hali o'zi sog'lom turmush tarzi nima ekanda biz jismoniy faollikni tushunamiz. Ma'naviy immunitetni buzish ham insonni ichidan yemirish, mana hali Koreyaga borib kelgan bolalar aytadi, sog'lom turmush tarzi o'sha qadriyatlarga siz targ'ib qilmoqchi bo'lgan madaniy meros obyektlariga ular qanaqa Koreyada munosabatda bo'ladi. Amerikada bir prezident chinor daraxt ekib ketgan bo'lsa, o'shani saqlab qo'yishgan. Shu yerga oboradi bolalarni, chunki ularning tarixi biznikidan bir 20 barobar bo'lmasa ham endi 200 yillik, 300 yillik tarix bilan 3000 yillik tarixni solishtirish ancha qiyin, lekin shunga qaramasdan vatanparvarlik, Amerikaga muhabbat, shunga xizmat qilaman, ideallarni ulug'lash, mamlakatni shu darajada katta fikrlar, maqsadlar bilan yashash shu darajadagi rivojlanishga olib keldi. Marhamat. Davlat siyosati bor bu yoqda. To'g'ri. Biz ham shuni qilishimiz kerak-da. Kim endi o'zbek millatini biz qanchalik buyuk, men Koreyaga bormaganman. Lekin seriallardan men shu Koreyani uzoqdan turib sevib qoldim-da. Qanaqa xalq ekan dedim. Bir turizm obyektlarini bilmayman, lekin haligi hali oshpas qiz bordi-ku, qiz nima? A? San Tangem. Men shuni aytdim. Nahot shunaqa bo'lsa, bir muhabbat paydo bo'ldi-da. Mana qanaqa filmlar aslida nimaki turizmga ham shuda endi yaxshi ko'rsa, Hindistonda kinolari zo'r deydi, borib kelganlar aytadi, zo'r, nu baribir kino bu kino deyishadi. Kino bu estetika, bu go'zallik, bu boshqacha narsa-da. Bitta haqiqiy fakt keltiraman. Marhamat. Quds aka, bitta aytib ketaman. Bugun endi erkin muloqotimiz hurmatli mehmonlar. Serialini hamma ko'rgan, Muhtasham 100 yil, bu Sulton Sulaymon haqidagi serialni hamma ko'rgan. O'sha serial, o'sha qadimiy obyektda olingan, kim bormadi o'sha obyektga degan savol bor. Serial olinishdan asosiy maqsad o'sha obyektni ko'rsatib, odamlarni sayyohlar o'shaga borib kelyapti. Nima uchun biz Samarqandda, Registonda yoki katta bir o'sha qadam joylarda filmlar, seriallar olinmasligi kerak, jalb qilish uchun. U endi u Amir Temur bobolarimiz, Ulug'bek bobolarimiz u muhtasham asrdagilardan buyukroq bo'lgan. Bu astronom bilasizmi bu qani? Saviyasi past seriallar yozayotgan o'sha rejissyorlarimiz yoki o'sha yozuvchilarimiz o'tirib, shular haqidagi seriallarni yaratishsa, biz kimni ibrat qilib ko'rsatamiz? Xuddi aka, sizda ham anaqa global masala. Hozir reklama, reklamadan keyin biz so'z navbatini sizga beramiz. Xo'p, endi yana efirga qaytdik. Mana tanaffus payti taklif bo'ldi. Demak, turizm va sport. Filmlarga keyin alohida qaytamiz. Bu hali tugamaydigan mavzuda. Marhamat, sog'lom turmush tarzi bor bu yerda. Demak, sizning yo'nalishingiz, men adashmasam, mana shuna qilib turizmni, turizm va sport vazirligini faoliyatini bir kengroq tasavvur qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Marhamat. Sizga baribir shu mavzuga bog'lab ketaman. Hozir endi kelishdik-ku. Sababi bor. Sababi yoshlarimizni bo'sh vaqti ko'pligi uchun mana shunaqa keraksiz narsalar bilan shug'ullanishadi, shunaqa narsalarni iste'mol qiladi. Bo'sh vaqti kimda bor? Sportchilarda yo'q bu narsa, chunki ular mashhur sport bilan. Kimda sog'lom turmush tarzini oborayotgan insonlarda vaqti bormi? Bunga vaqti yo'q. Mana televizor oldida o'tiramiz, ishdan kelamiz. Kim serial ko'radi? Serialni bo'sh vaqti bemalol odam ko'rib o'tiradi. Agar shu farzandlarini olib ko'chani aylangan chiqib kelsa ovqatdan keyin, shu serial bitta iste'molchisiz qoladi, to'g'rimi? Ko'rmaymiz shu serialni. Demak, unga talab pasayadi.
Xuddi shuni men hozir sog'lom turmush tarzi haqida gaplashmoqchiman. Bizda barcha imkoniyatlar bor. Shug'ullanishimiz uchun vazirlik zimmasiga shuni shakllantirish, singdirish yuklatilgan, to'g'rimi? Albatta, bu asosiy bizni qilayotgan mana masalan, meni ommaviy sportni rivojlantirish boshqarmamning asosiy vazifasi ommaviy sportni rivojlantirish. Bu orqali sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish. Bu uchun mana juda ham yaxshi qarorimiz chiqqan. Aynan pandemiya davrida chiqdi shu qarorimiz. 2020-yilda 699 sonli aholining mana shu umumiy salomatligini ko'tarish, uni sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish bo'yicha. Bugungi kunda 3 yilda qisqacha statistika keltirib o'taman. Agar 3 yil oldin bu 5 million 600 ming odam shug'ullangan bo'lsa ommaviy sport bilan, bugungi kunda 9 million 600 mingga yetdi uni soni, ya'ni 27.6% ko'tarildi. Mana hammada televizorda ham boshqada ham ko'ryapmiz. 5 ming qadam, 10 ming qadam, gimnastrada, bosh vazir kubogi, juda ham ko'plar bolajonlarimiz uchun charm to'p musobaqalar. Kundan kunga sog'lom turmush tarzini tushunib boradigan aholi soni ko'payib boryapti. Ya'ni bizni fikrlashimiz ham o'zgarib boryapti. Sababi bizni sog'lig'imizga g'amxo'rlik qilish uchun bizdan boshqa hech kim yordam bera olmaydi. Shuni menimcha asosiy bir faktor sifatida oladigan bo'lsak, mana shunga ham boshqa seriallarga ham talabgor qolmaydi. Xo'p, katta rahmat. Marhamat. Bildirmoqchi edim, haqiqatan ham sport bilan shug'ullanish uchun avvalambor haqiqatan vaqt bo'lish kerak-da. Endi men bu achiq bo'lsa haqiqat bizani aholimiz asosan tirikchilik bilan vaqt ketadi. Men bu narsani bekitish kerak emas. Undan keyin sport bo'lgandan keyin sport hamma uchun qulay sharoit yaratilishi kerak qanday? Ya'ni hamyon bob agar pulli bo'lsa yoki shu yoshlarimizga shu sport to'garaklarini bir bepul degan darajalarini ham tashkillashtirish kerak. Yoshlarimizga haqiqatan ham bo'shliq bo'lgandan keyin yoshlarimiz hozir bu narsani bekitib bo'lmaydi. Hamma yoshlarimiz televizordan ketib telefon bilan uyg'onadi, telefon bilan uxlaydi. Chunki ijtimoiy tarmoqqa kirib ketgan yoshlarimiz. Ijtimoiy tarmoqda hamma narsa bor. Ya'ni biz shu mutasaddi tashkilot rahbarlari, biz deputatlar hammamiz aynan ko'proq bizni o'zimizni ta'sirimizni ijtimoiy tarmoqda ko'rsatishimiz kerak. Shu sportni reklamasini, aynan sog'lom turmush tarzini va men endi o'zim huquqshunos bo'lganim uchun Quddus aka men maktablarda katta yoshli sinflarda ko'p shuni targ'ib qilaman. Aynan yoshlarning orasidagi jinoyatning oqibati haqida. Bizani yoshlarimiz oqibatni bilmaydi-da, oqibatini har bitta qilmishi oqibatini bilmagandan keyin shu narsani qiladi. Ya'ni men bir tabletka haqida gapirib ketishim kerak. Bizning huquqni muhofaza qiluvchi organlari juda qattiq ishlaydi. Ya'ni o'sha giyohvand moddalarga kurashda juda qattiq ishlagani uchun aynan shu tabletkalarni masalasi ko'payib ketdi yoshlarimiz ichida. Men yaqinda bo'lgan bir narsani aytmoqchiman. Shundan foydalanib, tabletkaning ta'siri shunchalik kuchli bo'ladiki, boshqa giyohvand moddalarga qaraganda odamni nazoratini yo'qotib qo'yadi. Bir holat bo'ldi. Endi men advokat bo'lganim uchun men shu narsada o'zim bir ko'rdim. Bir aka, bir ukasi uyga kelgan, tabletkaning ta'sirini ostida onasiga qattiq gapirgan. Shunda akasi azgina boshiga urib, "Nega onamga qattiq gapiryapsan?" deganini o'ziga tabletkaning ta'sirida Quddus aka oshxonadan pichoqni olib, akasining qonini yorib olgan. O'tdi, akasi o'lgan. Ertasi ukasi bilmayapti nima bo'lganini. Tabletkaning ta'siri-da bu hammasi. Men aytmoqchi bo'lganim, aynan biz ko'proq ijtimoiy tarmoqlarda shu narsani targ'ibotini, mana shunaqa narsalarning oqibatini nimaga olib kelishini ko'rsatishimiz kerak. Va yoshlarimizga shu bo'shliqlarni ta'minlash uchun sport bilan shug'ullanishiga bepul sharoitlarni yaratishimiz kerak ko'proq. Endi bilasizmi? Siz hozir mana shu tarzda bepul shug'ullanasiz. Endi buni shuncha sharoitlar yaratilyapti hozir kunda. Sizga ruxsat bersangiz shu savolga. Odamlarni o'zida ham masalan, men ertalab 4:30 da turaman. Mani o'zimda mashqlarim bor, bir umrlik. O'shani qilmasam, masalan, men 2 kun qilmasam, keyin o'rniga qaytish juda qiyin bo'ladi-da. Vaqt topishimiz kerak bu o'zimiz uchun. Endi prezidentimiz tomonidan nimaga bu sog'lom turmush tarzi deganda ham birov izohlab bersa, bu nima degani o'zi? Bu faqat jismoniy faollikmi? Ikkinchidan, mana sizlar bilasizlar, bu sizni bo'limingizga bekor bu davlat siyosati darajasiga ko'tarilib sog'lom piyoda yurish, bo'lmasa mamlakatni boshqa pul berish kerak ozganlarga, o'zimiz ozishimiz kerak aslida. Sog'lom turmush platformasi ham bor. Yo'q, men nimaga deganimni izohlab ketay, gapingizni boshqa bo'ldimi? 70-80% kasal yurak-qon tomiri bilan bog'liq ekan. Kecha men o'zim 24-chi O'zbekiston 24-chi kanalda maxsus eshittirish bo'ldi.
kandli diyabet yuqmaydigan kasallar, qon bosimi, o'zi yuqumsiz kasallar, yuqumli bor. Yuqumsiz kasallar ham sekin-sekin yuqumli kasalliklar darajasiga yetib boryapti ekan. Bu birinchi masala, demak, buni sog'lomlashtirmasdan turib jamiyat qurish juda qiyin. Ikkinchi bir masala, boyagi ikkinchi masalaga, ayniqsa yoshlarga birinchi tomondan ularni ma'naviy immunitetini buzish bo'lsa, ikkinchi tomondan siz aytgan buni hali narkologim aytadi, biz bari muammolarni ko'taramiz. Sizlar sportni targ'ib qilayotgan bir paytda ming afsuski pinhona, ko'zga ko'rinmas qotillik sodir bo'layapti. Ya'ni o'sha har xil tabletkalar, mana hozir narkologga so'z, bular ham oldin shaharlarda, keyin bular qishloqqa ham yetib borishi, balki yetib ham borgandir. Mana shu ikkita tahdid bor: jismoniy tahdid va ma'naviy tahdid. Ma'naviy tahdidga to'xtalib o'tdi. Bunga alohida, buni o'zi ham yetadi. Marhamat do'stim. Keyin sizga so'z. Savol bo'ldi hozir. Turizm sport vazirligi tarafidan aynan arzonlashtirish yoki o'sha mahbublar, o'sha nuqtai nazardan vazirlik tarafidan qilingan ishlarni aytib o'taman. Hozirgi kunda 10 mingga yaqin xalq ta'limi vazirligida maktablar bo'ladigan bo'lsa, o'sha har bittasi sport obyekti bor. O'sha sport obyektlarida trenerlarni, faol trenerlarni va klublarni tekin foydalanishga berish uchun nima qilingan, ruxsat berildi unga. Bundan tashqari bizda o'zimizda bevosita 350 dan ortiq busim, ibusim tashkilotlarimiz bor. Unda ham borib, xohlagan vaqtida, xohlagan 7 yoshda 70 yoshgacha borib qatnashish mumkin. Bundan tashqari sport kollejlarimiz bor, sport maktablarimiz bor. Ularda o'sha 5 mahal ovqatini beradi. Sport bilan muntazam shug'ullanish uchun keng sharoitlar yaratib berilgan. Bu borada yana ishlarimiz Quddus aka ko'p. Sport aynan sog'lom turmush o'sha yoshlarimizga qaratilgan, mana shu nima yaqinda bo'ladigan nimada sport olimpiadasiga tayyorgarlik jarayonlarida ham bu qamrab olingan. Bundan tashqari ko'cha yo'laklarda ham bo'sh turgan binolarni sport maydonchalariga aylantirish, mana hozir hamma Toshkentda, viloyat markazlarida ko'rishingiz mumkin, aynan mana shu Turizm va sport vazirligining tashabbusi bilan sport maydonchalari tashkil qilinyapti yosh bolalar uchun. Endi 5 tashabbus yoshlar uchun 5 tashabbus bitta sport edi-ku. Ikkinchi tashabbus sport. Shu endi bordimi o'sha payti bir biz ham ko'p yoritdik. Hozir shuni amaliy natijasi nima bo'ldi? Amaliy natija sifatida mana aytishim mumkin. Birinchi o'rinda mana workout, ko'cha sporti mahalla ichida, ya'ni uydan uzoq bo'lmagan joylarda shu uyingizni oldidagi bolalarni chiqib shug'ullanish mumkin bo'lgan sharoit. Menimcha bunaqa narsa yo'q. Ota-ona doim nimani xohlaydi? Bolasi ko'zini oldida bo'lib, o'sha yerda shug'ullanishni xohlaydi. Men bugun workoutlarimiz sonini har bir mahallada bor. Salomatlik yo'laklari bor. Velosiped dorojkalari alohida 987 km salomatlik yo'laklari tushdi. Menimcha bundan foydalanmaslik, insonlarni mana shu yerda yurmaslik katta bir anaqa bo'lsa kerak. Xato bo'lsa kerak deb o'ylayman. Jinoyat deylik, o'zi uchun jinoyat. Gunoh demadimmi balki? Hech qaysi mamlakatda bizning mamlakatimizchalik sog'lom turmush tarziga alohida e'tibor qaratilmayapti Quddus aka. Birgina joriy yilni o'zini oladigan bo'lsak, 15 ta hukumat qaror va farmonlari qabul qilindi. Bu boshqa sohalarni kamsitmagan holda aytishim mumkinki, shu hukumat tomonidan alohida e'tibor qaratilayotgan eng ilg'or sohaga aylansak to'g'ri bo'ladi. Aynan sport yo'nalishidagi 15 ta qaror farmon. Ularning barchasi o'sha aholini salomatligini mustahkamlash, mamlakatimizda sog'lom turmush tarzini shakllantirish, yosh aholini har tomonlama barkamol bo'lib ulg'ayish uchun imkoniyat yaratish. Lekin bundan qanchalik foydalanamiz degan bir savolam tug'iladi. O'sha boya aytib o'tdi Zarnab, sog'lom turmush tarzi to'g'risidagi maxsus farmon va sog'lom turmush tarzi platformasi. Mana shu platformamizda bugungi kunda 1 milliondan oshiq aholimiz foydalanyapti va mana shu platformadan qolgan aholi ham 34 milliondan ortiq aholimiz bor. Foydalanish tavsiya etgan bo'lardim. U yerda faqat yugurish orqali 3000 so'mdan ishlashdan tashqari u yerda shunaqa analar ko'rsatilgan. Masalan, siz bir porsiya osh yesangiz, masalan, bir porsiya osh kilokaloriyasi qancha? Aytaylik 500 kilokaloriya deylik, nisbiy ma'noda aytadigan bo'lsam. O'sha 500 kilokaloriya oshni quvvatini siz sarflashingiz uchun qancha jismoniy harakat qilishingiz kerak? Aytaylik 30 daqiqa yurishingiz kerak. Xuddi shunday bir porsiya lag'monni yesangiz, lag'monning kilokaloriyasi aytaylik 600 kilokaloriya deb hisoblaydigan bo'lsak, 600 kilokaloriya lag'monni to'liq sizga hazm bo'lib ketish uchun, organizmingizda ortiqcha yog' hosil bo'lmasligini oldini olish uchun yana qancha jismoniy harakat qilishingiz kerak, necha kilometr yurishingiz kerak yoki necha kilometr yugurishingiz kerak yoki boshqa qanaqa mashqlar qilishingiz kerakligi hammasi ko'rsatib o'tilgan va bundan yurtdoshlarimiz foydalansa menimcha to'g'ri bo'ladi. Va yana bir masalani ko'tarishni lozim deb topardim. Bugungi kunda o'sha seriallar masalasiga to'xtaldik.
Yani kahraman topolmayotganidan shu ijtimoiy masalaga kelyotgan bizning qahramonlarimiz to'liyotdi-da sportchilarimiz. Mana bitta jahon chempioni 30 yil deganda O'zbekistonga birinchi va hozircha yagona bo'lgan oltin medal taqdim etgan sportchimiz. Mana shu sportchilarning hayotini olib ko'rsatib serial qilib. Mana 20 yildan oshiq masalan sport bilan shug'ullanib chempion bo'lgan. O'zidan so'rang, bo'sh vaqti bormi shu yigitni? Masalan o'sha har xil salbiy illatlar uchun sinov deymiz, boshqa narsalarni iste'mol qilishga yoki giyohvandlik bilan shug'ullanishga boshqa qilishga vaqti bormi sportchini deb o'zidan bir so'raylik. Sport bilan shug'ullansa aholi. O'ylaymanki, bunaqa ko'proq ko'rsatishimiz kerak. Bunaqa salbiy illatlarga bo'sh vaqt qolmaydi. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli ko'rsatuv ishtirokchilari. Albatta, hozir sog'lom turmush tarzi haqida gap ketganda xayolimda bitta fikr aylandi. O'zimni tengdoshlarim ko'pi mendan so'raydi. Yuzlab desam ham xato qilmagan bo'laman, juda ko'p. Qanday qilib vaznni yo'qotish? Qanday qilib vaznni yo'qotasan desam, birinchi aytaman, birinchi navbatda sog'lom turmush tarziga rioya qilish kerak deyman. To'g'ri ovqatlanish kerak va vaqtida mashg'ulot qilish kerak. Keyin ko'pchilik aytadi, xo'p deydi-da, bir kun qiladi, ikki kun qiladi, uchinchi kuni qilmaydi. Tashlab qo'yadi. Tashlab qo'yadi. Bu nima? Bu sog'lom turmush tarzi. Men o'zim sportchilik nimamdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, bu insonning irodasini shakllantiradi. Men o'zim o'ylayman, bir kun, ikki kun, uch kun o'sha sog'lom turmush tarziga rioya qila olmagan, o'zini sog'lig'i uchun o'sha narsani qila olmagan inson kelajakda qanday qilib oldiga qo'ygan maqsadlariga erishishi mumkin? Shuning uchun bizda men o'ylayman, yoshligidan shu narsani singdirib borish kerak yoshlarga. Mana jahon chempionati bo'lganimdan keyin aksariyat O'zbekiston 10 minglab ijtimoiy tarmoqlarda menga o'sha SMS xabarlar keldi, aksariyat yoshlardan. Yoshlarda shu O'zbekistondagi sportchilarni kuzatish uchun kuzatadi. Kuzatadi. Prosta bizning o'sha vazifamiz o'sha yoshlarga ibrat bo'lib o'sha narsani ko'rsatib berish. O'zbekistonda ham bor shunaqa sportchilar, o'sha O'zbekistonda mashhur sportchilar yoshlarga ibrat bo'ladigan. O'ylaymanki, biz o'sha narsani to'g'ri yetkizib bersak, yoshlar sportchilardan ibrat oladigan umiddaman. Endi siz qaysi sport bo'yicha do'stim? Karate, karate. Karate, ha. Endi qarang, Amerikada yana bir endi misolda bu boksyorlar haqida minglab kinolar bor. Hokeyistlar haqida minglab kinolar bor. Ko'rasiz, Rossiyada ham o'zini tarixi haqida, hokey haqida kinolar olyapti-da, sportni hamma turi haqida kinolar bor-da. Ularni ko'rgandan keyin albatta shu ongingizga shu yuqadi-da, hali virus bo'lib sportchi bo'laman deysiz. Bir shunaqa filmlar afsuski bizada balkim vazirlik endi shu homiylik qilar, chunki balkim deyman, chunki o'zimiz homiylik qilmasak albatta bu to'g'ri qo'shimcha qilib o'tay, haqiqatdan bu masalaga hukumatimiz alohida e'tibor qaratyapti. Mana shu sport to'g'risida qabul qilinayotgan so'nggi qarorlar barchasida o'sha mashhur sportchilarning hayoti va faoliyatini yoshlarga namuna o'rnak qiladigan badiiy filmlar olish va uni orqasidan yoshlarni sog'lom turmushga jalb etish vazifasi qo'yilgan va bu yilda dastlabki harakatlar boshlandi. Hozir bokschilarimiz haqida filmlarni olish bo'yicha loyihalar boshlab yuborildi. Men bitta qahramon haqida aytib beray, qisqa, ko'p emas. Ta'sirlandim Surxondaryoga borganda Bahodir Jalolovni hayoti nihoyatda qiyin bo'lgan ekan. Oilaviy ahvolda ham nihoyatda og'ir sinovlarga duchor bo'lgan ekan, duch kelgan ekan. Lekin u shunaqa mard va oliy janob odam ekanki, uni endi men hozir aytsam balkim uncha to'g'ri kelmas. Shu juda katta yaxshiliklar qilgan ekan. Biz yaxshilik qilishni tasavvurimizga sig'dira olmaydigan odamlarga nisbatan mana shunaqa mard. Endi hozir ko'ryapsiz, bir urayapti, bir hali odam yiqilib qolyapti. Mana zamonaviy qahramon. To'g'ri, hayotini aytsa juda qiyinchilik ekan. Endi qishloqda mol boqib oilaviy muammolarga duch kelib, nihoyatda qiynalib katta bo'lgan ekanda, endi bugun mana butun dunyo Bahodir Jalolovni oldida qarsakchalayapti, tan beryapti unga. Mana milliy qahramon. Hali siz aytgan pastkash mavzular emas. Marhamat. Tan olishimiz kerak. Haqiqatan sportga prezidentimizning alohida e'tiborlari juda katta bo'lyapti. Masalan, o'sha Olimpiya o'yinlari chempionlari, Paralimpiya chempionlariga berilgan o'sha sovg'alar, qimmatbaho mashinalar, yana o'sha birinchi o'ringa 3 xonalik, ikkinchi o'ringa 2 xonalik, bundan tashqari o'sha pul mukofotlari berildi. Mana shu berilgan mukofotlar ham bu juda ko'p yoshlarga
motivatsiya bo'ldi. Juda ham bo'ldi. Ya'ni biz o'zimizda masalan kundalik hayotimizda ham misollar bo'ldiki, masalan o'shalarni ko'rib turib havas qilib farzandini hattoki o'sha boks nimasiga to'garagiga deysizmi yoki boshqa sport turiga oborib ota-onani o'zi tepasida turib shug'ullantiradigan ota-onalarni biz ko'rdik. Va albatta bu sog'lom turmush tarzi bu madaniyat. Bu madaniyatni biz shakllantirishimiz kerak. Chunki bu butun dunyoda bor. Bu albatta siz o'sha yuqorida aytib o'tganingizdek, siz o'zingizni o'sha har kunlik qiladigan o'zingizni masalan rejimingiz bor. O'shan bilan siz o'sha o'zingizni fiziologik masalan o'sha tetik tutib yurasiz. Va bu har bitta odamda shakllanishi kerak bo'lgan jihat. Va yana bir narsa, mana shu sog'lom turmush tarzida ham demak illat bo'lib kelyotgan. Mana bu chempion ukalarimizga o'xshagan bu yoshlar o'zini tanidi, ongli ravishda shug'ullanyapti. Lekin bugun shunday illat paydo bo'ldiki, mana yuqorida aytilgan mana shu nikotinli snuslar, elektron sigaretga o'xshagan illatlar kirib kelyaptiki, bugun bular o'sha hali ongini to'la to'kis anglab yetmagan yoshlarni o'sha zaharlashga qaratilgan bu bir katta bir salbiy targ'ibot bo'ldi. Mana biz Milliy tiklanish partiyasiga shu bo'yicha ota-onalardan, maktab o'qituvchilaridan murojaatlar bo'ldiki, mana shuni partiya o'rgansin, shunaqa yangi narsa kirib keldi, bu bo'yicha bolalar buni chekyapti, buni cho'ntaklaridan topib olyapmiz. Endi buni shunaqa buni marketing ishlab chiqilganki, yoshlarni qiziqtirish uchun birinchi o'rinda buni o'sha tashqi ko'rinishiga alohida e'tibor qaratilgan. Uzoqdan yaqindan ko'rsatib bo'lmaydi. Bu yani, san'at asariga o'xshaydi-da mana. Xuddi shunday. Ya'ni bu yerda multfilm qahramonlaridan foydalanilgan, uni tashqi o'sha dizaynida hamda o'sha yoshlarga, bolalarga qiziq bo'lish uchun unga har xil aromat nimalar qo'shilgan. Har xil shirin ta'm beradi, keyin har xil hidli bo'ladi. Ya'ni ota-ona buni bolasi foydalanayotganda ota-ona o'yladiki, bu zvachka chaynayapti yoki bo'lmasa qand so'rayapti deb o'ylaydi. Vaholanki bu o'sha juda katta nikotin miqdori bo'lgan. Hattoki buni o'sha mutaxassislar bu yerda mana ishtirok etishyapti, o'zlari aytib berishadi. Bu hattoki bir dona sigaretadagi mavjud nikotindan ham bu yerdagi nikotin yuqori. Ya'ni o'sha maktabda o'qib yurgan o'quvchilarda bosh aylanishi, o'sha ko'ngil aynib qusish holatlari juda ko'p sezilganda, o'rganilganda ma'lum bo'ldiki, bugun maktab o'quvchilari mana shu vositalardan foydalanyapti. Va bu bo'yicha biz o'rganishlarni qildik. Albatta, har bir o'sha masalani mohiyati albatta qonunchilikka borib taqaladi, Qudus aka. Va bu borada mana shu sohani tartibga soladigan alkogol va tamaki mahsulotlarini o'sha realizatsiya qilish bilan bog'liq qonunda, demak, bugun mana shu elektron sigaretalar, nikotinli snuslar e'tiborga olinmagan. U yerda tamaki mahsulotlari deyilganda faqat o'sha nosvoy bilan sigareta nazarda tutilgan. Ya'ni o'sha tutatiladigan o'sha nimalar sigaretalar shunga qaratilgan. Shu nuqtai nazardan bugun ayni kunda Oliy Majlis Qonunchilik palatasida mana shu qonun qaytadan ko'rib chiqildi. Ya'ni Milliy tiklanish partiyasi mana shu qonun bilan buni bugungi kunda O'zbekistonda ishlab chiqarish va tarqatishga mana shuni taqiqlash masalasini qo'ydi. Lekin shu yerda ming afsuski, Qudus aka buni ham tan olib aytishimiz kerak, biz mana shu narsaga erisha olmadik. Ya'ni qonunchilik palatasida mana shu fraksiya yig'ilishlarida biz qattiq turdik mana shu qonun tashabbuskorlariga mana shuni taqiqlash masalasini. Bu aytib o'tish kerak, dunyoning 32 mamlakatida bu nikotinli snus elektron sigaretalar ishlab chiqarish, sotish, umuman iste'molga kiritish taqiqlangan. Ya'ni o'sha ularni o'sha mutaxassislar tomonidan zarari isbotlab berilgani uchun. Lekin bizda Milliy tiklanish partiyasida 36 ta deputat bor. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida mana shu muhokama qilib ovozga qo'yilganda bizi qarshi ovozlarimiz yetarli bo'lmadi va ming afsuski ayni kunda mana shu qonunda bugungi kunda o'sha umuman ishlab chiqarishga bo'lgan taqiq o'sha
o'rnatilmadi. Ya'ni ishlab chiqarishga bugungi kunda hozir bu qonun senatga jo'natilyapti. Balki senatdan umid qilib qolamiz. Balki mana shu narsa O'zbekistonda umuman taqiqlanadigan bo'lsa, bu o'sha farzandlarimiz uchun, yoshlarimiz uchun, umuman kelajagimiz uchun juda katta foyda bo'lgan bo'ladi. Chunki buni hammasi alal oqibat o'pka rakiga olib kelar ekan. Endi hozir Abjabbor aka, bu nihoyatda hozir bu qo'yilgan masala jiddiy. Bu jiddiyligi nahot bolalarimizni hozir men sizga savol beraman, mana narkologimizga. Bu narsa deyapti, nafaqat o'limga. Bu narsa xuddi giyohvandlik, narkomaniya deymiz. Qanday bo'lsa oxiri o'limga olib keladi. Marhamat. Ayting. To'g'ri, bu hozirgi katta narsalar hal, to'g'ri haqiqatdan hal bo'ladi. Avvalambor hozir bir mana sinimiz ham gapirdilar, sportchilarimizga. Yo'q, mana bu masalaga munosabati deputat sifatida. Giyohvand moddalar iste'mol aynan 90% giyohvand modda va tabletka shunaqa narsalarni iste'mol qiladiganlar puli bor odamlar iste'mol qiladi birinchidan. Bu hammasi mablag'ga taqaladi, Quddus aka. Men aytmoqchi bo'lganim aynan to'g'ri, bu narsalar har bir ota-ona borku farzandiga pul berayotganda o'sha pulini nazorat qilish kerak. Aynan, chunki bu narsani tekinga hech kim tarqatmaydi ko'chada. Bu narsani hech kim emas, hamma buni iste'mol qilgan. Buni tegi hammasi tijorat. Siz demak buni qo'llab-quvvatlaysiz. Buni bemani sotilsa bo'ladi-a? Yo'q, sotilsa bo'lmaydi. Aynan birinchi navbatda ota-onalarga men aytmoqchi bo'lgan murojaatim farzandlariga pul berayotganda pulni qayerga ishlatayotganidan nazorat qilsin. Çünkü bu narsalar hammasi mablag'ga sotib olinadi. Uni savdosini kim to'xtatadi? Bolalaringizga maktabda misol uchun maktabni yonida sotib tursa, uni ota-ona uni turli yo'l bilan oladi. Shuni sotilish masala qo'ysak, shu yaxshi emasmi? Yaxshi, bu katta narsa. Oke, men sizni taqiqlamayman deyotganim yo'q. Hammamiz ota-onamiz. Nahotki meni gapimni tushunmayapsizlar hozir. Yo, siz deputat sifatida bular masalani qo'yibdi. Bu foydasi yo'q ekan. Yo, bolalarimizni o'limga olib keladi, deyapti. Men narkolog tushuntiring, balkim shundan keyin biz anglarmiz. Shunda milliy tiklanishni qo'llaylik. Xo'p, agar u yo, u kim o'sha kompaniya boy bo'lmasa boy bo'lmasin, bolalarimizni boy bermaylik. Men hozir aytib berasiz, GAI xodimlari aytyapti, eng ko'p avariyalar deyapti. Hidini bilmaymiz. Tabletka orqali nima ko'payib ketyapti desam, bitta elektron sigaret 50 ming turadi. Yo'q, elektron sigaret boshqa, mana bu tabletka. Bolasi buni olib chaqib istib olmaydi bu narsa. Endi nima, puli bor odamlarni bolalari o'lib ketaversin. Nazorat qilish kerak shu narsani. Pulni har bir ota-ona farzandiga berayotgan pulini nazorat. Yosh tadbirkor bolalar shunga duchor bo'lib qolyapti. Oldin chaynab, paynab nafaqat u o'ldi. Ammo hozir marhamat, siz tushuntiring, chunki o'zi pul topayotganlar ham oladi. O'zi pul topayotganlar ham. Bu sog'lom turmush tarziga qarama-qarshi harakatlarni biz oldini olmasak, bu yoq sport deydi, ular ommaviy rasta u yoqqa o'raga tortib ketyapti. Marhamat. Psixofaol moddalar degan tushuncha bor. Biz bu psixofaol moddalarga murojaat qilamiz, senatorlarimizga iltimos qilamiz, agarki bu farzandlarimizning hayotiga tahdid tug'ilsa, bunga ovoz berishni o'zi men bilmadim, men deputat emasman. Qanaqa qilib ovoz berish mumkin? Marhamat. Ana shu 2011-yilda ushbu qonun qabul qilingan edi. Aynan alkogol va tamaki mahsulotlarini tarqatilishini va iste'molini cheklash to'g'risidagi qonun. Lekin o'sha qonun tasdiqlanib amalga kirgandan keyin hali bu moddalar mana hozirgi biz ko'rayotgan o'sha snuslar, elektron sigaretalar u paytda yo'q edi. O'zbekistonda umuman hali u haqida eshitilmagan edi. Lekin shu uchun ham o'sha paytda ushbu qonunga kiritilmagan cheklash masalasida. Lekin bu narsalarni ham oddiy insonlar o'ylab topmaydi, buni ham olimlar o'ylab topadi. Olimlar aynan shu qonunni aylanib o'tish choralarini qidiradi. Ana shu mahsulotlarni boshqacha qanaqadir jozibadorlik usullarini qo'llab, o'sha marketolog sohasida ham mutaxassislarni jalblab shuni iste'molini ommaviylashishni oshirishadi. Endi narkotik degan tushuncha bor. Narkotik moddalar. Narkotik moddalar bu nimadir? Birinchidan insonning ruhiyatida keskin o'zgarishni yuzaga keltiradi. Ikkinchidan jamiyat orasida juda ham keng tarqalib ketish xavfiga ega va albatta ham jismoniy ham ijtimoiy og'ir oqibatlarga olib keladi. Lekin narkotik deb atalishi uchun yuqori tashkilot tomonidan ushbu modda aynan narkotik deb atalgan ro'yxatga kiritilgan bo'lishi kerak.
Mana shu snus, ya'ni uni tarkibidagi nikotin moddasi faqatgina shu ro'yxatga kiritilmaganligi uchun ham narkotik deb atalmaydi. Lekin ana shu miyaga kuchli ta'sir o'tkazishi, jamiyat orasida juda ham keng tarqalib ketishi va og'ir ortiga qaytarib bo'lmaydigan ham o'sha tibbiy va ijtimoiy oqibatlarga olib kelish jihatidan narkotiklarni hech qanaqa farqi yo'q. Demak, mana shu modda tarkibidagi, ya'ni snusni tarkibidagi asosiy insonning miyasiga ta'sir qilib, unda tobelgini chaqiradigan modda bu nikotin moddasi. Ushbu modda o'sha sigaretada ham bor, nosda ham bor, o'sha elektron sigaretalarda ham bor, boshqa barcha turli xil tamaki mahsulotlarining hammasida bor. Endi bu snus nimadir? Snusni aynan o'sha qonundagi cheklash moddalariga kiritilmaganligi ushbu mahsulotga nisbatan hech qanaqa chora qo'llash imkonini olib qo'yibdi. Lekin amalda bu ham o'ziga xos narkotik moddami yo sigaretga o'xshagan? Endi mana yana aytayapman xuddi senga. Narkotik chunki sigaretni chekuvchilar ko'p-ku endi bu hayotda bo'ladi, lekin ularni jabr giyohvandlik darajasida ta'sirini ko'raman, lekin giyohvandlar bir necha avlodi ko'rdingiz o'tib ketdi. Sigaretni ham xavfi yuqori. Yuqori. Chunki ana aynan shu narkotikka borib-borib narkotik iste'moliga olib keladigan birinchi yo'llanma qadami bu aynan hammasi sigaretadan boshlanadi. Manaman degan mana biz shunchadan shuncha har xil turdagi narkotiklarga tobi bo'lgan bemorlarni davolaymiz. O'shalarning tarixini surishtirsak, eng birinchi qadami aynan shu sigaretadan yoki shunga o'xshagan nosvoy yoki mana hozirgi kundagi snuslardan boshlaydilar. O'zlaridan o'zlari birinchi bor birdaniga shu narkotikdan boshlamaydilar. Bu ushbu xastalikka chalinishlardagi birinchi qadam shundan boshlanadi. Va nima bo'ladi? Bu shu snusga nisbatan tobi bo'ladilar. Bu surunkali zaharlanishga olib keladi. Mana aytib o'tdi, o'pkani raki bo'ladi. Lekin snusni undan ham xavfli joyi bu oshqozon ichak yo'lini zaharlaydi. Og'iz bo'shlig'ini zaharlaydi. Ana o'sha yerdagi kasalliklarga olib keladi. Buni tamaki haligi tutun chiqarib iste'mol qiluvchi o'sha sigaretalardan ham xavfli joyi sigareta o'pkaga tushib, o'pkadan keyin qonga so'rilib, jigarda tozalanib biroz bo'lsa ham o'sha ximiyaviy laboratoriyamiz jigardan tozalanib keyin miyaga boradi. A bu bo'lsa tilimizni tagida shimilib jigarga bormasdan to'g'ridan-to'g'ri bir 10-15 santimetr masofadagi miyaga to'g'ri boradi. Barcha zaharli moddalarini 100% tarkibi bilan boradi. Jigarda tozalanib ulgurmasdan boradi. Shu aynan shu xususiyati bilan bu boshqa biz shu paytgacha bilgan tamaki mahsulotlarimizdan kuchli va xavfliroq. Ana shunisi bilan bu keyin o'zi iste'mol qilib tobiy bo'lib qolgan inson, mayli u yosh, o'zini yo'qotib qo'yadi deydi ba'zilar, mast holatga o'xshab yuradi deydi. Chunki buni dozasi, o'sha miqdori sigaretani dozasidan juda yuqori, bitta dona o'sha qopchasini dozasi. Buni keyin nazorat dozasini nazorat qilish imkoni yo'q. Shu uchun ham bu o'sha bitta shimganda ayniqsa yosh organizmda hali u shaxs sifatida shakllanib ulgurmaganligi uchun unda ruhiy jarayonlarning kechishi aynan buni ta'sirida. Kattalarga nisbatan umuman qarama-qarshi ko'rinishda kechadi. Juda xavfli ko'rinishda kechadi. Qolaversa o'zini xulqini nazorat qila olmaydigan, o'zini o'sha vaziyatga nisbatan adekvat tarzda tuta oladigan nazorat holati yo'qoladigan darajada tutadi. Shu uchun ham bu xavfli, shu uchun ham bu yoshlarning orasida tarqalishi juda jamiyat uchun xavfli deb ta'rif etilyapti. Xo'p, siz mana narkolog sifatida nima deb o'ylaysiz? Bu shiddat bilan tarqalyaptimi yoki bir tor doirada tarqalyaptimi? Ham o'sha komissiyani a'zosi sifatida aytishyaptiki, GAI xodimlari ham, yo'l nazorat xodimlari ham biz bilmayapmiz. Maska o'xshaydi-yu, lekin hidi yo'q. Lekin xatti harakati juda ham g'alati. Ko'zlaridan bilinar ekan. Keyin nima? Aynan mana shu snus haqida gapiradigan bo'lsak, bu juda ham shiddat bilan tarqalyapti. Buni sababi nima? Maktab bolalarining ichida ham uchrab qolyapti. Aynan maktab bolalarining, o'smirlarning orasida ko'p tarqalyapti. Nimaga? Buni sigaretaning hidiga o'xshab, hidi aslo yo'q. Buni aksincha xushbo'y hidi bor. Ota-ona masalan, sigareta chekib kelsa, uyida farzandini usti boshidan sezadi. Ammo hech qanaqasiga seza olmaydi. Misol uchun so'laklari oqib, qanaqadir ahvolda bo'lganda ota-onasi so'rasa, mazam bo'lmadi, biron joyim og'ridi deb bahona qilib yuboradi. Misol uchun-da, ota-ona doktor emas, vrach emas, u bila olmaydi. U tashxislash qobiliyatiga ega emas. Shu uchun ham buni birinchidan ana shu cheklovchi yoki taqiqlovchi qonunlarda aylanib o'tish imkoni yuqoriligi bilan xavfli. Uni ustiga iste'mol qilgandan keyin fosh bo'la olmaydigan
xususiyatiga egaligi bilan qovufli. Qolaversa, boyiga aytganimdek, o'ziga juda ham chuqur tobiylik shakllantirish bilan qovufli. Buni o'sha tobiy bo'lib qolgan yosh, o'spirin yoki katta odam ham o'z holicha shifokorni yordamisiz mustaqil tashla olmaydimi? Yo'q, shunaqa darajadagi qovufga bo'lgan qoladi, demak. Yo, men endi to'g'risi oqlamoqchiman, 90 yoshda ham sigaret chekkanlarni ko'rganman-da, kinolarda, mayli. Bu zararli, uni reklama qilish mutlaqo rulda ham sigaret chekib, mashina haydaganlarni to'xtab ko'rganman, lekin bu siz aytgan narsa bu mutlaqo boshqa narsa bo'lib chiqyapti-da. Aynan shunisi bilan xavflidi. Men aytayotgan narsa mana hozirgi gapingizga men nima deyishim mumkin? Ko'p yil yashab, lekin shu yo, endi buni ham hali hamma tomoshabinlar kinolarda ko'rgan, masalan, buyuk davlat arboblari haqida bu bor yo'g'i chekuvchilar o'zlarini psixologik nuqtai nazardan himoya qilishlari uchun ratsionalizatsiyalash. Biz mutaxassislar aynan shunday qabul qilamiz. Ya'ni o'zini himoya qilish uchun mana shunday onda sonda kam holatlarda uchrab turadigan voqealarni ta'riflab berib o'zlarini oqlab oladilar. Aslida unday emas, agar ular chekmagan bo'lganlarida, masalan 100 yosh yashaganlar, balkim 120 yil yashagan bo'lardilar. Xo'p, endi mana hozir reklamamiz bilan shundan oldin saylovchi sifatida mana deputatlarga siz mutaxassis sifatida nima tavsiya berasiz? Balkim ular endi buni boshida turmagani uchun biz bilmaymiz-ku. Jabor aka ham to'g'ri, pulini berib nazorat qilish kerak. Endi hali siz aytgandek o'zi pul topib yosh tadbirkorlarning ichida ham men ko'rib qolyapman. Yo, shu takliflarini aytsinlar, keyin tavsiya berasiz. Siz ham haqsiz. Ota-ona nazorat qilish bir narsani taqiq qilib, masalani hal qilish juda qiyin masala. Mana ichuvchilarga ham suxoy zakondida boshqa dedi, ichuvchilar kamaygani yo'q, ko'paysa ko'paydi, lekin kamaygani yo'q. Men aytmoqchi bo'lganim, aynan shu narsalarning zararligini mana hozir shu odamning gapini eshitib ham bizga ta'sir qiladi. Ko'ryapsizmi? Psixologlarning gapi ta'sir qiladi. Aynan shu narsalarning zararligini ko'proq targ'ibot qilishimiz kerak. Televiziyada, ijtimoiy tarmoqlarda mana shu narsalarni faktlar bilan targ'ibot qilishimiz kerak. Xo'p, endi reklama, keyin sizni deputatlarga saylovchi sifatida tavsiyangiz. Xo'sh, endi biz jonli efirga qaytdik. Agar fikrlaringiz bo'lsa, mayli, yo, endi biz turizm va sport, bular sog'lom turmush tarzi. Turizm hech qanaqa bir deyarli. Yo, bular madaniy obyektlar, meroslar. Yo, boshqa masala. Turizm boshqa narsa, sport boshqa narsa. Yo, bular yaqinda o'tdi-da. Yo, endi men yaxshi bilaman bu turizmni boshqasini. Yo, mayli. Yo, bularga bitta vazirlik. Qoshida yangi turizm kim bor chiqdi? Jo'mara vazirlik vakillar. O'zi qaror qabul qilingani turizm sport bilan birgalikda qo'shildi va madaniy meros obyektlari bularga yaqinda o'tdi. Bitta vazirlik qoshiga bo'ldi. Bitta vazirlik qoshiga qo'shildi. Buni tagida turgan asosiy maqsad bu bitta tizimli qilib boshqarish. Mana misol uchun katta sport tadbirlarimiz bo'lsa, ularga minglab chet eldan odamlar keladi. Bular hammasi turist hisoblanadi. Ularni joylashtirish kerak, ovqatlantirish kerak. Bo'sh vaqtida turistik obyektlarimizga olib borishimiz kerak. Degandek masalalar turadi. Undan tashqari mana madaniy meros oldin madaniyat vazirligiga qarashli edi. Ko'p bizning turistik obyektlarimiz biz turizm vazirligi bo'lib turib, ularni bir jozibadorligini oshirish, ularga nazorat qilish, uni yuqori darajaga chiqarishga sharoitimiz yo'q edi. Shuni e'tiborga olinib, shu madaniy merosni muzeylari obyektlari, tarixiy obidalar hammasi bitta vazirlikka qo'shildi va hozir tizimli ish olib borilyapti. Elektron bibliotekalar, elektron bizi haligi chang bosib yotgan podvallardagi tarixiy eksponatlarimizni olib chiqib, yoshlarga, xalqimizga ko'rsatish masalalari turibdi. Bularning ustida juda ham katta yuzlab bizga topshiriqlar bor. O'shalarning hammasini tizimli hozir shu ishlar bilan shug'ullanyapmiz. Endi hozir mana sizni talabingizdan kelib chiqqanda soft turizmni eng o'choqlardan bo'lgan bir Samarqand bilan bog'lanaylik. Bu endi muloqotimiz erkinda, bir yig'ilib, ko'pincha o'pkalab qolishadi, menga so'z berilmadi. Har xil mavzuga ketib qoldik. Endi kelgan odam bir erkin fikrini
bildiradi. Mana ikkita yo'nalish turizm va sog'lom turmush tarzi. Endi sog'lom turmush tarziga qarama-qarshi bo'lgan muammolarni ko'tarmasak, u ham sal yengilroq gap bo'lib qoladi. Marhamat Samarqand. Rahmat studiya. Assalomu alaykum. Samarqand dunyo nigohidagi turizm jadal rivojlanib borayotgan shaharlardan biri. Bu yerda turistik salohiyatni yanada kengaytirish, kuchaytirish borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Hozirgi suhbatdoshimiz Mahmud Ahmedov, viloyat turizm va sport bosh boshqarmasi axborot xizmati rahbari. Turizm borasida amalga oshirilayotgan ishlar va kelgusidagi rejalar haqida to'xtalsangiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Albatta Samarqand viloyatining turizm salohiyatidan samarali foydalanish, viloyatimizga tashrif buyuruvchi sayyohlarga yanada qulay shart-sharoitlar yaratish, yangi turistik yo'nalishlarni barpo etish bo'yicha bugun juda katta amaliy ishlarni boshlab yuborganmiz. Hamda shuningdek Samarqand viloyati, umuman Samarqand ning asosiy driveri sifatida shu turizm sohasi belgilangan va aynan shuning uchun ham bugungi kunda viloyatda turizm infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Shu jumladan mana 2021-yil davomida agar misolida aytadigan bo'lsak, 21 ta yangi mehmonxona, 59 ta uy mehmonxonalari tashkil etildi va 22 ta turistik rusumdagi avtotransport vositalari olib kelindi va yangi shahar chetlarida, tumanlarda yangi 13 ta turistik marshrutlar tashkil etildi. Bularning hammasi shu sayyohlarimizni vaqtlarini maroqli o'tkazishlari, ularga sharoitlarni yanada yaxshilash, yangi yaxshi sharoitlar yaratib berish uchun amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar bo'lib hisoblanadi. Shu bilan birgalikda mana Samarqandda yangi turistik ko'cha 18 oktyabr Samarqand shahri kuni munosabati bilan tashkil etildi. Alisher Navoiy turizm ko'chasi va turizm infratuzilmasini yaxshilash maqsadida viloyatimizda shu yo'l bo'yida 63 ta va turistik obyektlarda esa 34 ta yangi sanitariya gigiyena shoxobchalari tashkil etildi. 9 ta yangi xalqaro standartlarga mos to'g'ri keladigan, mos keladigan yangi yo'l ko'rsatkichlari tashkil etildi. Yangi axborot markazlari bunyod etilmoqda. Va shuningdek, biz kelgusida Samarqandda mays turizmini rivojlantirish, ya'ni ishbilarmonlik turizmini rivojlantirish bo'yicha ham bugun katta ishlarni boshlab yuborganmiz. Hammaga ma'lumki, 2022-yilda Samarqandda juda katta xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan tadbir bo'lib o'tadi. Shanghay hamkorlik tashkilotining navbatdagi sammitiga tayyorgarlik ishlari bugungi kunda olib borilmoqda va keyingi 23-yilda esa 2023-yilda mana shu joriy yil Ispaniyaning Madrid shahrida bo'lib o'tgan butun jahon turizm tashkilotining navbatdagi 25-chi assambleyasini o'tkazish bo'yicha Samarqand nomzodi qo'llab-quvvatlandi. Aynan mana shu ishlarga tayyorgarlik ko'rish va tashrif buyuradigan xorijiy sayyohlarga biz yanada qulay imkoniyatlarni yaratish bo'yicha bugun ishlarni olib bormoqdamiz. Bularga misol sifatida tariqasida aytadigan bo'lsak, shu Samarqand shahrida tashkil etiladigan yangi xalqaro Samarqand xalqaro aeroportining terminalini bunyod etilayotgani, umumiy qiymati 80 million AQSh dollariga teng bu loyiha kelgusida sayyohlarni 1.5 millionga yaqin sayyohni qabul qilish imkoniyatiga ega bo'ladi va bizdagi hozirgi bilan solishtiradigan bo'lsak, aviaparvozlar soni 10 barobargacha oshish imkoniyati yaratiladi va boyaga aytgan, yuqorida aytib o'tganimdek, mays turizmi, ya'ni ishbilarmonlik turizmini rivojlantirish maqsadida Samarqand shuda bunyod etilayotgan yangi Samarqand turistik center turizm majmuasini bunyod etilayotgani aynan shu yerda Congress Hall 3 qavatli 1800 kvadrat metr maydonda tashkil etiladigan Congress Hall'ni bunyod etilayotganligi, 8 ta 4 va 5 yulduzli mehmonxonalarni tashkil etilayotganligi va shu bilan birgalikda abadiy shahar loyihasini aynan shu maskanda bunyod etilayotganligi, o'ylaymizki, kelgusida bu kabi tadbirlarni yanada ko'proq Samarqandda o'tkazish imkoniyatini beradi. Ma'lumotlar uchun rahmat deymiz. Albatta, boqiy Samarqand o'zining go'zalligi va jozibasi bilan barcha sayyohlarni o'ziga jalb etib qolaveradi. Biz esa kelgusi dasturlarimizda bu haqida batafsil ma'lumotlar beramiz. Rahmat. Endi shu marhamat. Hozir aytdilar, nimaga dedilar? Turizm va madaniy meros
Nima bog'liqligi bu? Boshqa narsa. Bu men prosa tushuntirmoqchiman. Bu juda to'g'ri qilingan qaror bu. Juda maqsadli bir konkret vazifaga yo'naltirilgan narsa bu. Nimaga? Turizm shu paytgacha alohida dunyo bo'lib yurgan. Madaniyat ilmiy sohaga kirib, Marokkoga yaxshi biladilar. Jahon tajribasi o'rganmasdan turib, biz faqat o'zimizni boyligimiz bor degan masalani ushlatib turganmiz. Buni ishlatishni bilmaganmiz. Uni amaliy nuqtai nazardan ishlatib, bizni iqtisodda tushuncha bor, iqtisodiy ustuvorlik degan. Bizda ishlab chiqarish iqtisodiy ustuvorlik haligacha uncha yaxshi ko'rinmaydi. Lekin turizmda bizning ustuvorligimiz zo'r. Bizda mana shu ma'naviyatimizning ustuvorligi bor. Shuni foydalanishimiz kerak. Foydalanishda qanaqa yo'li bor? Birlashtirishdi. Bu yoqni, 3ta sohani birlashtirishdi. Har birtasi birga ishlab bir natija bersin deb. Mehmon kelsin, mana shu joylarni ko'rsin. Biz g'ururlanaylik. Har bir yosh tadbirkor, har bir yangi anaqa g'oya bilan kelgan odamga imkoniyatlar yaratilsin degan ma'noda aytilyapti. U bejiz emas bu narsa. Jamg'arma, bu pul hammasi yordam berishga yo'naltirilgan. Agar biz masalan o'sha yaqinda ham prezidentimiz yig'ilish o'tkazdilar, pullik xizmatlarni rivojlantirish bo'yicha mana shu soha bilan ko'taramizda. Uzr, va to'g'ri tushuninglar. Men qishloqda katta bo'lgan bo'laman. Men kichkinalikdan mehnatda katta bo'lgan odamman. Lekin men shuni hozirgacha yashagan tajribamni aytamanki, qishloq xo'jaligidan biz katta o'sish qila olmaymiz. Bu tabiiy narsa bu, cheklangan narsa bu, iqtisodda ham ko'rsatilgan. Yer cheklangan deyiladi. Lekin xizmat sohasi hozirgi kunda cheklanmagan. Xizmat sohasi mana ilmiy izlanish olib borganlar ofiga. U yerda juda ko'p narsamiz bor. Bu raqamlashtirish sohasida biz o'zimizni tariximizni targ'ibot qilish, uni izlanish olib borish, uni chet ellarda ko'rsatish orqali juda katta imkoniyat biz. Ruxsat bersangiz men roqiy so'z shuni aytib bersam. Biz ustozimiz birga ko'p ishlaganmiz. Munozarani, munozashani ishtirokchilari albatta hozirgi kunda sog'lom turmush tarzi deganda hali aytgandek faqat jismoniy emas, balki ma'naviy kerak. Ana. Ma'naviy bo'lish uchun inson o'shani qandaydir egallash kerak. Mana hozir aytilgandek, biz o'zimizni respublikamizdagi bor madaniy boyliklarni, meroslarni hammasini yaxshi bilamiz, har tomonlama targ'ib qilamiz. Lekin hozirgi kunda bir gap bor. Bizning madaniy merosimiz jahonga tarqalgandan keyin insoniyatni boyligiga aylandi. Hozirgi kunda biz Imom Buxoriy, masalan, Imom Termiziy yoki Abu Rayhon Biruniy yoki Ibn Sino haqidagi gaplarni xorijdan bilamiz. Bitta misol, hozirgi kunda biz o'rganganda Yevropada eng ko'p nashr qilingan Ibn Sinoning asarlari bo'lgan. Bu diniy asardan keyingi ikkinchi o'rinda turgan. Nima uchun? Chunki buni foydasi juda ko'p bo'lgan. Mana shu Ibn Sino yoki mana Hindiston haqida gapirsak, butun jahonda biladiki, hozirgi kunga qadar Abu Rayhon Biruniy yozgan Hindiston asaridan o'tadigan biron asar yo'q. Abu Rayhon Biruniy 45 yoshida Mahmud G'aznaviy bilan Hindistonga borganda u harbiy ishlarda aralashmagan. U faqat ilmni o'rgangan va shu darajada yuksak ma'lumotga ega bo'lganki, hindlarning o'zi aksariyati bilmaydigan sanskrit tilini mukammal egallab, manbalar asosida yaratgan. Shuning uchun uni asarlariga bo'lgan e'tibor. Bularni hammasini qayerdan biladi? Ma'naviy yuksalish yo'lida harakat qilgan odam. Buning uchun u o'qish kerak. Ajdodlarimizning asarini o'rganish kerak. Tabiiyki, uni boshqa qiladigan ishlariga vaqti qolmaydi agar o'zini shu ilmga bag'ishlasa. Xorijdagi bo'layotgan mana bizning allomalarimizning ko'p asarlari bor. Hozirgi kunga qadar 4000 dan ortiq asarlarni biz topdik. Ulardan masalan, hozirgi kunda biz mana 1000 bitta qo'lyozmani o'zida aks ettirgan birinchi tomni nashr qildik. Mana shu kunlarda 1019 ta qo'lyozma haqidagi ma'lumotni, demak, nashrga topshirdik. Bu birinchidan o'zbek tilida, ikkinchidan ingliz tilida va uchinchidan rus tilida. Butun dunyoda, masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tirgan olim yoki bizning madaniyatimiz bilan qiziqqan odam nafaqat Amerikada, butun jahonda mana bu kitobda 30 dan ortiq mamlakatdagi 59 ta tashkilotda ajdodlarimizning asarlari haqidagi ma'lumotlar bor. Mana hali birinchi boshlanishni aytdilar. Biz shunday buyuk mamlakatmiz. Buyukligimiz nimada? Chunki bizning ajdodlarimiz o'rta asrlarda islom madaniyati va umuman insoniyat
madaniyatiga sivilizatsiya so'z bor. Sivilizatsiyasiga ulkan hissa qo'shganlar uchun hozirgi kunga qadar ular tan olinib kelyapti. Mana shu ishlarni qilish, bundan foydalanmoqchi bo'lgan yoshlarga berish ularning ma'naviy yuksalishiga sabab nimada xizmat qiladi degan nuqtai nazardan hali etilgan sport, turizm, madaniyatni yoki milliy meros deyilgan, madaniy meros. Madaniy meros ayni vaqtda jahon tariqasida bo'lgandagi madaniy boyliklarimizni o'rganish har bir insonni barkamollikka olib keladi yoshlarimizni. Shularni o'rgangandan keyin tabiiyki boshqa ishlarga qolmaydi. Ya'ni alkogol deyildi, turli bu yerda narkotik moddalar deyildi. Alkogol bu odamni sarxush qiladigan narsa. Odam sarxush bo'lgandan keyin asosiy qiladigan ishidan butunlay nimadir esdan chiqib ketadi. Bundan muayyan darajada xohlaydimi, xohlamaydimi tashlab qo'yadi. Shuning uchun bu sarxushlikka nisbatan kurashish kerak degan fikrlar bor. Ularni kurashishda albatta bu yerda mana takliflar bo'ldi, ularni taqiqlab qo'yish yoki muayyan darajada cheklash. Shu bilan birgalikda ularni mana bu ta'sirini, salbiy ta'sirini qanday bo'lganligini xalqimizga, ayniqsa yoshlarga nimada yetkazish kerak. Qadimda pedagoglarning bir fikri bor. Qarta qayta tarbiyalash tarbiyalashga qaraganda murakkab. To'g'ri, chunki tarbiyalanib bo'lgan odam muayyan bir yo'nalishdagi fikrga ega bo'lib qoladi. Uni qayta tarbiyalash uchun 2, 3, 4 barobar ko'proq nimada mehnat kerak bo'ladi, bilim kerak bo'ladi. Uni yoshi oshib borgan sari buni qabul qilishi qiyinroq bo'ladi. Shu nuqtai nazardan biz hozirgi kunda madaniy merosimizni, madaniy boyliklarimizni mana shu masalan nashrlar orqali, mana prezidentimiz aytadiki, kitob masalasida juda ko'p gaplarni aytdilar. Kitoblarni o'qish targ'iboti ayniqsa muhtaram Shavkat Miromonovich tomonlaridan ko'tarilgandan keyin keskin ravishda ko'paydi. Mana shu kitoblarni, chunki bir ko'rgan, eshitgan boshqa, lekin o'z ko'zi bilan ko'rsa, o'qisa, yerdagi ba'zi narsalarni anglasa, bu 3-4 barobar o'zida saqlanib qoladi. Shu nuqtai nazardan men albatta bu sohani vakili sifatida, ilmiy izlanishlar olib borgan shaxs sifatida albatta bularni hammasini o'rganish, tarbiyaviy va alal xusus bugungi bo'layotgan mavzuimiz nimadir sog'lom turmush tarzini shakllanishdagi asosiy yo'llaridan, usullaridan yoki bir qismlaridan biri deb hisoblashni o'zimga va hisoblayman va sizlarga ham shuni yetkazmoqchi bo'lgan edim. Domla, siz bilan birga ishlaganmiz, ustozimizsiz. Men o'zi ko'rsatuvni qanday yakunlashim kerak? Ham madaniy meroslar, ham sog'lom turmush tarzi, ham ayni paytda sog'lom turmush tarziga qarshi bo'lgan ba'zi salbiy omillarga to'xtaldik. Siz mana bir ajoyib mantiqan ko'rsatuvimizni yakunlab berdingiz. Munosabat ko'rsatuv Turizm va sport vazirligi uchun hamisha ochiq. Mana shu manbadan ham o'zimizni mamlakatimizning turistik salohiyatini, mana ajdodlarimizdan qolgan buyuk merosni targ'ib qilishda bir samarali foydalanishsizlar degan umiddaman. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.